siz fakt yigirma dasturini tomosha qilyapsiz mana bir necha yildan buyon yurtimizdagi paxta to'qimachilik klasterlari o'z to'qimachilik sanoati uyushmasi bilan hamkorlikda organik paxta yetishtirish bo'yicha sertifikatlashtirish ishlarini olib bormoqda masalan buxoro viloyatining olot tumanidagi Tex korxonasi negizida 3000 gektar maydonda ilk bor yetishtirilgan organik paxta gots xalqaro standarti bilan sertifikatlandi bu standart to'qimachilik mahsulotlari ekologik va ijtimoiy talablarga rioya qilgan holda xomashyo yig'ishdan to tayyor mahsulotgacha organik tarzda ishlab chiqarilganini kafolatlaydi u joriy etilgani tufayli haj tex korxonasi organik ip kalavani oddiy ip kalavadan ikki barovar qimmat narxda dunyoning eng yirik bozorlaridan biri yaponiyaga eksport qildi umuman mamlakatimizdagi sanoat korxonalari sertifikatlashtirish va standartlashtirishda ham ijobiy natijalarga erishyapti